Короче, hammaga salom. Man o'sha yana Hayitboyev, Yetti Hayitboyev, xullas, man akkauntimni sotaverdim. Ancha gap bilmaysizlar manimcha, ko'plar bilmaydi. Xo'sh, man akkauntimni sotaverdim, keyin yangi akkaunt qildim. O'zi yangi akkaunt maniki emas, bu bitta Shadow X degan брат imizniki. Xullas, keyin akkaunt sotdim, bu narsa bo'ldi. Bir kun sotish vaqtim ketib qoldi. Shu bilan video qilganim yo'q. Bilatoriyaga kirib ketdi. Xullas, keyin harakat qildim. E, бля, друзья ko'rishmoqchi edim. Qani? E, бля. Брат, kibr yoqdilarmi? O'chirma degandim man unga. Voy, opani. Jinni qo'ymi bu? Ha, xo'p, mayli, hozir ko'rsataman rasmini. Mana shu rasmi bo'ladi. Endi ko'rib olasizlar, endi bu akkaunt endi bot deb o'tirmanglar, бля, пизда nus o'ynayapti faqat, nus o'ynaydi, nusga ko'targan deb o'ylamanglar. Endi 41 kalik akkauntim bor edi, sotordim. Блядь, endi mazga qolmasam ham kerak endi.